Şun bola, gafurgula masarı, be variant. Keçiriz, ben çözüp oturmayayım. Variantlarını etmesem hem top koyasın. O'tgan kunlarda siz qatnashgan talqiningiz haqida savol tushdi. Alyor qo'shig'ini hammamiz bilamiz. Yaxshimi, yomonmi? Ravshan Sobirov. O'ylab ko'rarsiz balki. 52 yillikni olamiz. Xo'p, javobingiz. Ana balansa edi. Na-na-na-na-na, pag'as. Baxtli bo'laman emas. Sensiz edi azizlar. Aldamayapsizmi? Xizmat doirasidan tashqarida studiyamizda O'zbekistonda va Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnozaxonim Kubayeva. Xush kelibsiz. Xush bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Omonman. Salomatmisiz? Sog'lig'im yaxshi, Xudoga shukr. Ozgina tumov deydi-ku, shunaqa bor. Lekin bu kayfiyatimga va salohiyatimga ta'sir qilmaydi degan umiddaman. Xudo xohlasa, albatta. Xizmat doirasidan tashqarini telekanallarda ko'rdingizmi? Ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Juda ham yoqdi. Gulsanam opam, Mama Zoitova qadrdonimni ko'rdim. Javohir akamni ko'rdim. U yerda siz bilan bog'liq savol ham bor edi. Bor edi, lekin bilasizmi nima dedim? Opam dedim, uyda o'tiribman-da. Opam, opam, axir bu men kelgandim, kelin. Yana aytdimki, o'z Gulsanam opamni ham ishi ko'p-da, oilasi ham katta. Bunda qiluvdilar, men o'g'limni oldida dedim-da. Lekin oxiri baribir ijobiy yakun topdi, savol javobi topildi. Lekin sizning salohiyatingizga shubha yo'q va katta gapirma, nonni katta tishlading. Yaxshigina daromad ham topish mumkin. Har bir savolga bizda, demak, mukofot pullari yashiringan. Rostdan berasizlarmi? Rostdan beramiz, albatta. Hech qanaqa 1 gram shubha yo'q. Bitta narsa aytayman, agar topsam, o'zi juda ko'pchilik emas ekan, bo'lishaman. Tomoshabinlar, so'z berdim. Chiladan duo qiltiringlar, ko'pki pul bo'ladi, duo o'tadi. Tayyor bo'lsizmi, boshlayman? Tayyormiz? Tayyormiz. Ketdik. Demak, xizmat doirasidan tashqarida millioner shousi va bizda mehmon Dilnoz Kubayeva. Men birinchi savolni o'qib eshitaman. Birinchi savol uchun 300 ming so'm belgilangan. Mayli. Diqqat, savol. Sigir o'rniga eshakni bo'g'izlagan film qahramoni kim edi? A variant Nortoy. B variant Shumbola. C variant Doston. D variant Hoshimjon. Shumbola, G'afurg'ulo masari, B variant. Jab bo'lsin, to'g'ri to'g'ri javob. Qoyil. Qoyil gap yo'q. Kechiras, men cho'zib o'tirmayman. Shatta shatta gapiraman. Va ko'pincha qovun ham tushirib qo'yaman. Shoshqaloqligim ko'pincha pand beradi. Qoyil, lekin birinchi savolga 100% to'g'ri to'g'ri javob va vaqtni ko'p o'tkazmasdan keyingi savolga o'tish mumkin. Ikkinchi savol. O'zbekistonda ilk bor suratga olingan film nomini eslang. Ha, buni ham taxminan bilaman. A variant Baxt minorasi. B variant Vaqt minorasi. C variant o'lim minorasi, D variant hayot minorasi. Oh, buni lekin institutda o'tishgan edi, gapirib o'tib ketishgan edi shunda. Voy, hozir ustozim xafa bo'ladilar. Voy, kustiydi o'rtoqlar. Demak, ma'lumot o'rnida aytishim mumkin, ushbu, demak, film 1925-yil Markaziy Osiyo hududida ilk bor suratga olingan O'zbekistonda. O'zi mantiqan albatta Baxt minorasi bo'ladi, o'rtoqlar. Chunki o'lim minorasi, unaqa narsalarni umuman uchratmaganman. Agar yutqizsam, hozir ketaman. Yo'q, 10-chi savolgacha barib borasiz. Baribirmi? Albatta. Va 6-chi savolda noto'g'ri javob bersangiz, hamma yutgan mablag'laringiz 0 bo'ladi. Va 10-chi savolda ham xuddi shunaqa. Va hozir to'g'ri javob bersangiz, 300 ming so'm puling yoniga hisobingizga 500 ming so'm qo'shiladi. Bu savol 500 ming so'mlik. Endi yochikka, yopikka degan zo'r bir gap bor-da, Baxt minorasi. O'ylab ko'rarsiz balki. Balki mushohida qilib ko'rarsiz. Baxt minorasi, Vaqt minorasi, o'lim minorasi, hayot minorasi. Hayot minorasi. Vyacheslav Vyskovskiy rejissyorligida tasvirga olingan ushbu film. Hayot minorasi ham mantiqqa yaqin, lekin Amirxon o'ylab ko'rasizmi dedimi? Demak, Amirxon chalg'itishi ham mumkin. Chalg'itishi ham mumkin. Xudo sharmanda qilma, Baxt minorasida qolaman. Aniqmi? Ha.
Afsuslanmışsınız mı? Baribir borarken manku. Baribir borasız. Hop, baxt mirorasi cevabını kabul kıldık ve men doğru cevabını elan kılaman. Qatura chalasini topsam xo'pmi, kelishdikmi? O'zbekistonda ilk bor suratga olingan film nomi Baxt minorasi emas, O'lim minorasi edi. Nahotki, yutqizim. Voy! Lekin bab davom etaman-a? Davom etasiz. Bo'ldi, ketdik. Hisobingizda hozircha 300 ming so'm pul bor. Hali 0 ga tushib qolmadim. 6-chi savolda 0 ga tushaman. Albatta. Ishlasa yutqizmamiz. Aha. Keyingi savolga 800 ming so'm belgilangan. Xo'p. Va u savolga javobni topish menimcha sizga umuman qiyin emas. Ha, shunaqa deb turing. Chuqur mazmunli, ma'noli, hikmatli ibora. Ushbu xalq og'zaki ijodi janri nima deb ataladi? Yana bir marta. Chuqur mazmunli, ma'noli, hikmatli ibora. Ushbu xalq og'zaki ijodi janri nima deb ataladi? Maqol deb ataladi. A variant maqol, B variant masal, C variant matal, D variant ertak. Masalda nima bo'ladi? Hayvonlar obrazi orqali go'yoki biz insonlarni xulq-atvorimiz, fe'limiz, nuqsonlarimiz, qusurlarimiz ochiq-oydin nima odam orqali ifoda etilmaydi, hayvonlar orqali. Masalda. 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 Men ham institutga kirishda bir kuni och qolib edi tulki. Mana shunaqa nima aytganman-da? Yo'q. Qarg'a haqida o'qiganman. San'at va madaniyatga kirayotganda aytib berdilar. Ha, u paytda san'at instituti edi. Mannon Uyg'ur nomidagi Toshkent davlat san'at institutiga o'qishga kirayotganda masalim o'zimga juda ham yoqmasdi. Lekin shu bitta masalni bilardim-da. Bir kuni shu och qolib ketgan, ochligini ketidan o'sha nafsiga berilib, boshiga ko'p kulfatli tushadigan qarg'a haqida edi. Aha. Amallab o'qib berardim shu masalimni. Aha. Oxirida baribir tarbiyaga chaqirardim. Matal, matalam shunga yaqin narsa. Ertak endi bilamiz ertak nima. Baribir baribir hammasini tagida yaxshilikka yetaklovchi mohiyat bor. Hammasi to'ppa to'g'ri, lekin savolga diqqat bilan yondashishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Chuqur mazmunli, ma'noli, hikmatli ibora. Ushbu xalq og'zaki ijodi janri nima deb ataladi? A variant maqol, B variant masal, C variant matal. D variant ertak. Eng chuquri baribir maqolga borib taqaladi. Aniqmi? Aniq. Afsuslanib qolmaysiz? Boya ham xuddi shunaqa degandilar. Bularning ichida maqolli ichida hikmati ham bo'ladi de. Ertakda ham bo'ladi. Ertakda ham bo'ladi. Masalda ham bo'ladi hikmati. Juda kuchli narsani egallab olsa bolalarning tafakkuriga qiyin bo'ladi singishi. Ha, shuning uchun maqol variantida qolasiz. Maqolda to'xtayman. Baba bitta xato qilganimga sal tushib qoldim, men bildinglar? Mayli. Ha, mayli. Mayli. Men javobni qabul qilaman. Maqol. Maqol. Chuqur mazmunli. Albatta, ma'noli, hikmatli ibora. Ushbu xalq og'zaki ijodi nima janr deb ataladi degan savolga Dilnoza Kubayeva maqol deb javob berdi. Va bu javob 100% to'ppa to'g'ri. Demak, 300 ming so'm hisobingizga 800 ming so'm qo'shildi. Tabriklaymiz. Men o'zimdan o'zim uyalishni boshlayapman, sizga astalik bilan. Keyingi savolim ham juda ham oson va unga 1 million so'm pul mukofoti belgilangan va u sizni, demak, filmlardagi partneringiz bilan bog'liq. Ulug'bek Qodirov. Hozir ijodga qaytdilar, o'rtada tanaffusda edilar. Ha, Ulug'bek aka, O'zbekistondalar, ijoddalar. Vatanimizni bir qahramonini, siymosini gavdalantirayotgan ekanlar. Men ulardan ham ko'proq xursand bo'lgan bo'lsam kerak, chunki o'zimni eski qadrdon partnyorlarimni baribir qumsiyman, sog'inaman. Gap yo'q. Muvaffaqiyatimni katta qismini ular ta'minlagan desam. Ijodlarni kuzatasiz. Albatta, kuzatishga harakat qilaman. Ulug'bek Qodirovning ijodi bilan bog'liq keyingi savol. Xo'p, bo'ladi, eshitamiz. Qaysi filmda Ulug'bek Qodirov o'z ismini o'zgartirmasdan rol ijro etgan? Obbo, qitmirgina savollar berasiz. Variantlarni aytmasam ham topib qo'yasin? Ulug'bek, Ulug'bek. A variant majruh, B variant nafs, C variant oshiqlar, D variant telba. Telbada Ulug'bek Rustam bo'lib chiqqanlar. Rustam deyman. Xonimingiz rostdan ham mazalimi? Voy, bu xonimni yemabsiz, dunyoga kelmabsiz, oyimni qo'li shunaqa shirin deydilar. Rustam emas, Telba emas, chiqib ketdi bu javob varianti.
Bitta variantim bor. Qaysi? Nafs. Aytayim nimaga? Nimaga? Chunki ko'pchilik o'zi nima kasb yumush bilan shug'ullansa, xuddi shunaqa bo'lib chiqqan. O'ta Farruh Soipov edi rejissyori, g'oya muallifi, qo'shiqchidan qo'shiqchini so'ragan vazifasini ado etishini, aktyordan aktyorni. Tan olib aytaman, Nafs filmini. Nafsda qana qilib Ulug'bek bo'lishadi? Shahzoda bilan Ulug'bek Rahmatul Ulug'bek Qodirov Shahzoda bitta rolda o'zgarib-o'zgarib o'ynashadi. Nafsda adashmasam. O'sha bitta film haqida gaplashyapmiz. U yerda juda ko'p tanish qiyofalarimiz bor. Majruh, majruhda demak, xasta qahramon rolida Shahzoda Zilola opamlar. Yo'q, o'tta Ulug'bek emas edilar. Ulug'bek emas edilar. Demak, telba chiqib ketdi. Oshiqlar, oshiqlar, oshiqlar. Bu haligi Ulug'bek aka va Farruh aka, Farruh aka soch mutaxassisi, soch turmagi. Haligi mamnaqa qilib bor. O'tta Rustam Sadiyevda, Rustam aka rejissyori. Rustam aka bilan ko'p ishlaganman, bitta odat bor. Agar adashmayotgan bo'lsam, meni nazdimda menga hech qachon dilnoza bo'lib chiqing demaganlar-da. Albatta, haligi masalan kelgindi kelinga o'ylab, Shoirag'i Yosova bilan maslahatlashib menga Charos degan ism qo'yganlar-da. Ham o'sha Yevropalashgan, tarbiya ko'rgan. Lekin adashmasam, oshiqlarda Farruh Soipov ismi Farruh bo'ladi. Rostdanmi? Adashmasam. Adashmasam. Sekin haligi ziddiyat tashab qo'yishlarini qarang. Ketishimni xohlamayapsiz-da, ya? Bu ko'rsatuvda chiqib ketmaysiz. Aha, baba. Pul yutib olasiz. Men yutib olishingizni xohlayapman. Barakasi chiqmasin, deyapsiz. Xo'p, telba 100% chiqib ketdi. Telba chiqib ketdi. Yana nima bor bizda? Majruh, nafs, oshiqlar. O'rtoqlar, ahvol yaxshi emas. O'shancha aytdim-da, nonni katta tishlar. Yo'q, gapni katta gapirma. Lekin men katta gapirmadim. Esizlardami? Harakat qilaman dedim. Demak, kim tuzdi bu savollarni? O'zim. Xaririmiz. O'zingiz emasmi? Yo'q. Bizim xaririmiz Dilshoda Matchonova. Voh, Dilshoda, biz siz bilan opa singil edik-ku. Demak, qo'ng'iroq qilishimdan foyda yo'q, raqamlari ham yo'q. Menda qo'ng'iroq qilishdan foyda yo'q. Demak, nafs tanlayman. Nafs. Oshiqlar emas. Yo'q. Qaysi filmda Ulug'bek Qodirov o'z ismini o'zgartirmasdan rol ijro etgan degan savolga Dilnoz Kubayeva nafs deb javob berdi va bu javob 100% to'g'ri. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Tabriklaymiz. Lekin men bitta narsa aytib o'tishim kerak. Chunki mana o'zim siz qiziqqon ayolman-da. Mana shu yerda o'tirgan do'stlar, yigitlar, qizlar birontasi tartibni, qoidani buzmagan holda jim o'tirishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, keyingi 5-chi savolga o'taman. 5-ga keldikmi? 5-chi savolga keldik. Xo'p, bo'ladi. Siz hozir 4-ta savoldan 3-tasiga to'g'ri javob berdingiz. Yo'q, adashdingiz. Men qatta yutqizdim. Men haligi 2-chi savolda yutqizdim, xolos. Ha, yo'q. 4-ta savoldan bittasida. Ha, boya 2-ta demadingizmi? Yo'q, bitta. Kechirasiz. Quloqlar. Hozir 5-chi savolga keldik. Xo'p, bo'ladi. 5-chi savol sizga qiyin emas va u uchun 1 million 200 ming so'm pul mukofoti belgilangan. Siz qiyin emas deganingiz sari mazam qochyapti. Qiyinlashib ketyapti. O'tgan kunlar filmi bilan bog'liq. O'tgan kunlar filmi tasvirga olingan yilni toping. A variant 1969-yil. B variant 1965-yil. C variant 1961-yil. D variant 1979-yil. Yo'q, bu 60-yillar bilan bog'liq. O'zi zo'r odatim bor edi, qaranglar, mana xotiram pand berdi. Titrda? Aha. Yoki shoirni she'rini tagida, ayniqsa oxirgi yillarda chop qilinayotgan kitoblarda she'rni nechinchi yil yozilgani yozilyapti, qayd etilyapti. Va ayniqsa manaqa eski filmlarda ham, yangi filmlarda ham oxirida yili yoziladi. Aha. O'shanda o, palonchi yilda yozilgan ekan, buni men ko'zim bilan rasmga olishim kerak. Qattadir menga kerak bo'ladi. Ya'ni ko'p filmlar haqida gapiramiz, suhbatlarga boramiz-ku. Bunaqa savol-javob shunga ham kirmagan edi-yu. Lekin hozir mana eslolmayapman. Demak,
Tezli bilen bitti etvarin variantlarını. Otgan kullar filmi tasvirga olingan yilini toping. A variant 1969. 69. B variant 1965. C variant 1961 yil. Ve D variant 1979 yil. Tavakkal qilsam qiladigan variantim bor. Lekin doiradan tashqarida qilib telefonimni yashirib qo'ygan edim. Nima uchun? Chunki menda telefondan foydalanish imkoniyati bor. To'g'ri, bir marta telefondan foydalanish va bir marta ikkita variantni olib tashlash imkoni bor. Hozir kimga telefon qilib ko'rmoqchisiz? Ish qilib raham. Vah! Ko'tarmasalar nima bo'ladi? Kuyadi? Agar javob bermasalar. Yo'q, yana bir marta keyingi savolda foydalanishingiz mumkin. Mumkinmi? Imkoniyatdan foydalanasiz. Aytaymi nima qilamiz? Kimga qilasiz hozir? O'zbekiston xalq artisti Gulchehra Jamilovaga qo'ng'iroq qilamiz. Lekin Gulchehra opajon, meni kechiring. Men sizga hech ham qo'ng'iroq qilmaganman. Qo'ng'iroq qilish uchun raqamingizni olib qayd etib qo'yganman. Iye, ikkita raqamlari bor ekan. Qilib ko'ravering kelasiga ham. Gulchehra opa, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ishi tushganda qo'ng'iroq qilyapti deb xafa bo'lmang. Men uyingizga bostirib bormoqchi edim. Uni oldim qo'ng'iroq qilishga majbur bo'ldim. Assalomu alaykum Gulchehra opa. Balaniga qo'ying, balaniga. Opa jonim, ming bor uzr so'rayman. Siz bezovta qilmadimmi? Men Dilnoza man siz yaxshi ko'radigan Kubayeva. Gulchehra opa jon, men uzr so'radim hozir kameraga. Endi o'zingizdan ham so'rayman. Men sizga majbur bo'ldim qo'ng'iroq qilishga. Men xizmat doirasidan tashqarida dasturi loyihasidan qo'ng'iroq qilyapman Gulchehra opa. O'tgan kunlarda siz qatnashgan talqiningiz haqida savol tushdi. O'zingiz esla olasizmi nechinchi yili tasvirga olingan o'tgan yillar? O'tgan kunlar 68 yilda suratga tushish boshlangan. Demak 69 chiqqan. Yo'q, 69 yilda birinchi premyerasi Navruzda bo'lgan edi. 15 kundan keyin Fuzuli yaxshi kitob degan joyni syomkasiga chiqqanmiz. Hali film tugamagan edi. Fuzuli, ha? Shu birinchidan Dilnoza. Nabbay onajon. Va men unvonimni ham tabriklayolmadim. Voy onam. Rahmat. Telefoning menda yo'q. Katta rahmat ustoz. Raqamimni yozib qo'ying. Men yaqinda guldasta ko'tarib boraman sizni ko'rgani. Yordamingiz uchun rahmat Gulchehra opa. Bu yerda ham hosil chalg'itadi degan narsa bor sizda. Men yillarni boshqatdan e'lon qilaman, o'qib eshitiraman. Bitta eshitasiz. O'tgan kunlar filmi tasvirga olingan yilni toping. 1969, 1965, 1961, 1979. Nimasiga chalg'ayman buni? Xo'p. 69 bo'ladi de. Bizda chiqqan yili hisobga oladi. Gulchehra opamga rahmat. Biz yetdik. Javob to'ppa to'g'ri azizlar. Endi bildinglarmi nima uchun qo'ng'iroqni olib qo'yganimni? Egasi bor-da, bu savolning egasi bor. 6-chi va 10-chi savolga to'g'ri javob bermasangiz, undan avvalgi yutib olgan pullaringiz kuyadi. Ha, biz oldiga keldik. Biz 6-chi savolga keldik. Fuzuli, ikki olamda muhabbat oshnosi bo'l. Muhabbatsiz kishining ko'ngli qishdir, aslo yozilmas. Fuzuli, yaxshi kitob. Men ham yolg'iz qolgan kezlarimda bu kitobdan boshimni ola olmas edim. Siz hammi? Bekim, deydigan joyim bor. O'tgan kunlar spektaklini o'ynayman. Qoyil. Bu nima uchun? Bu o'zimga o'zim kayfiyat beryapman. Kayfiyat butun studiyamizni aurasi ham qanaqadir bir yorqinlashdi siz bilan va tashrifingizdan ochig'i boshimiz osmonga yetgan va men 6-chi savolga o'taman. Yomonlikka yaxshilik qil. Bu mard kishining ishidir. Ushbu jumla qaysi qo'shiq matnidan olingan? Bizning qo'shiqdan. O'zbek qo'shig'i. Albatta, A variant Aliyor Ravshan Namozov, B variant Mayxona Mahmud Namozov, C variant Yaxshimi yomonmi Ravshan Sobirov, D variant Qo'rqaman Ravshan Komilov. Bu dunyo bir mayxona. Sog'lar undan begona degan qo'shiq bo'l. Bir piyola ishq ichdim. Nay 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 nay. O'shatga haligi nima edi? Yomonlikka yaxshilik qilgin. Bo'lmaydi-da endi. Bu keyingi jumlasi nima edi? Bu mard kishining ishidir. Bu mard kishining ishidir.
Demek ki, mayxonani sekin çıkaramız. Aha. Keyin bizde bor korkaman. Aliyor Ravshan Namozov bor. Aliyor qanaqaydi? Yordam ber, yordamga kirib qoladi, aytsiz. Ochig'i o'zim ham eslamayapman. Eslam, Aliyor, Aliyor. Ravshan Namozov. Ha, marhum san'atkorimiz ruhlari shod bo'lsin. Aliyor. Mayli, bilmaymiz. Yaxshi mi, yomon mi, Ravshan Sobirov? Uchrashana, uchrashana. Nay, nay, nay. Men bilaman. Achinmayman. Nimlarimga. Nay. Tushmikin ha? Bunga ham tushmayapti. Yaxshilik. Bu savolga ham yordam kerakmi-kun? 51 ta yordamim qoldi, 2 ta javob berishingiz. Aha, 2 tasini olib tashlash mumkin, xolasiz. Lekin aytingmi bir narsa? Aha. Gulsanam opamga shunaqa savol berganingizda men javobni topdim bittada. Botir Qodirov. Botir Qodirov ijodidan edi. Aliyor qo'shig'ini hammamiz bilamiz. Faqatki uni qo'shig'ini biz boshqacharoq nom bilan bilamiz. Ha. Bu ham yordam emas de menga. Balki yordamdir. Yana qaysi qo'shiqlari mashhur edi Rustam? A, haligi. Na na na. Sevgi bir nana ekan. Zor etib qo'yding hayol degan qo'shiqlar, ha? Hozir toba toba so'zlarga juda e'tiborli edim. Hayronman. Xo'p. Zor etib qo'yding. Savolni boshqatdan o'qib eshitiraman va javobni qabul qilamiz endi. Yomonlikka yaxshilik qil, bu mard kishining ishidir. Ushbu jumla qaysi qo'shiq matnidan olingan? Aliyor Ravshan Namozov, Mayxona Mahmud Namozov, yaxshi mi yomon mi Ravshan Sobirov, qo'rqaman Ravshan Komilov. 52 50ni olamiz. Aniqmi? Ha, bo'ldi. Xo'p. 52 50lik bo'lsa, men ikkita variantni olib tashlayman. Bu variantlar Mayxona. Ha, bo'ldi. Jumla chiqib bo'ldi. Mayxona Mahmud Namozov, yaxshi mi yomon mi Ravshan Sobirovni olib tashladik. Sizda ikkita variant qoldi. Ravshan Namozov, Aliyor yoki Ravshan Komilov, qo'rqaman. Sizning variantingiz? Qo'rqaman. Aniqmi? Javobim qo'rqaman. Bo'ldi, mana shu keldi, shuni aytishim kerak. Afsonamisizmi? Afsonama. Aliyor bo'lsa, Aliyor, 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 Aliyor. Aliyor. Qo'rqaman ham to'g'ri keladi de. Yordam yo'q boshqa to'g'ri. Ikkitasini olib tashladik. O'shatda noto'g'ri qildim. O'zim chiqargan variantlarimga yana o'zim qarshi chiqdim. Xo'p, javobingiz. Bildingmi? Qo'rqaman Ravshan Komilov yoki Aliyor Ravshan Namozov. Qo'rqaman bo'laqas. Qo'rqaman. Javobingizni qabul qildim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yomonlikka yaxshilik qil, bu mard kishining ishidir. Jumlasi qaysi qo'shiq matnidan olingan degan savolga Dilnoza Kubayeva qo'rqaman Ravshan Komilov deb javob berdi va bu javob mutlaqo noto'g'ri. To'g'ri javob Ravshan Namozov, Aliyor edi azizlar. Mayli. Men yuqorida sizga yordam berdim. Bu qo'shiqning ikkinchi nomi bor. Yordamingiz menga asqotmadi. Mana shundoq deb nomlanardi. Mana shundoq. Ha, o'sha qo'shiq ham esimda. O'sha qo'shiq. Ey, nayna. Esladingizmi? Yaxshilikka zo'r qo'shiq. Shunaqa xuddi shu qo'shiq jumlasi ekan. Eh, hisobingizda. Mayli, bu hayot shunaqa o'rtoqlar. No, yig'amizdi. Bu insonga xos xususiyat. Yana qaytadan boshlash. Giyote yozgan, olmon faylasufi Giyote yozgan. Hamma narsani qaytadan boshlash ishtiyoqi xohish insonga xos xususiyatdir. To'ppa to'g'ri. Boshidan boshlaymiz. Boshidan boshlaymiz va 7-chi savol uchun ajratilgan mablag' 1 million 800 ming so'm pul. Savol... Gulchehra opa, men baribir boraman sizni ko'rgani. Ahamiyatsiz. Biz studiyamizda mana shu rasmlarni qahramonlar kimligini taniysiz-a? Bu Microsoft asoschisi. Aha. Kechirasiz. Steve Jobs. Newton. Newton? Voy, dollar, Franklin. Franklin. Kechirasiz, haligi. Aha. Ranglarga chalg'idim. Anaqa-ku, Elon Musk. Elon Musk. Michael Jackson. Aha. Mashina bu Reebokmi? Daniel Radcliffe. Kim? Harry Potter. Bularni bekorga so'rganim yo'q. 2024-yil hisobida dunyoning eng badavlat ayoli kim deb nomlanadi 7-chi savolimiz. Va u uchun bizda demak 1 million 800 ming so'm pul mablag'
belgilangan. A variant Jacqueline Mars, B variant Julia Koch, C variant Susanna Clayton, D variant François Bettencourt. Nechinchi yili? 2000? 2024-yil. Mana shu yilmi? Mana shu yil hisobida dunyoning eng badavlat ayoli. Bularga nima bog'liqligi bor bu xonimlarni? Elon Musk dunyoning eng boy badavlat insonlardan biri. Chunki lekin bu ko'rsatkich tushib turibdi, juda tez tushyapti. Tojdor virus. Aha. Boshlangandan keyin ham juda ko'p narsalar o'zgarib ketdi. Hozir 2024-yil haqida, mana shu yil haqida gap ketyapti. Qarang, yil yaqinda boshlandi. Aha. Ko'rs nima? Rating e'lon qilindimi? Rating e'lon qilindi. Ha, demek bularga taalluqli ayol bo'lsa? Aha. Yo'q, bularga taalluqli emas, xorijlik bo'lgani uchun. Ha, endi men mantiq qidiraman-da. Nima uchun bu savolni berdingiz bularni tanish? Bu savol egasiga ma'lumot uchun. Demak, L'Oréal kosmetik kompaniyasini tanisiz-a? Ha. Ana shu kosmetik kompaniya asoschisi onadan farzandiga meros bo'lib qolgan. Ha. Va bu mablag'lar, demak, 94.3 milliard dollarni tashkil qiladi. Mana shu 4 ta insondan birda mana shuncha mablag' bor. Bu L'Oréal kosmetikasi birinchi o'rinda turibdi. Yves Saint Laurent bor-ku? Saint Laurent ham brend dunyo. U ham juda birinchilikni beradi, ba'zan tushib ketadi, ba'zan yana kimgadir berib qo'yadi. Yaxshi eslatdingiz, demak, men o'sha kosmetikani egasini topishim kerak, a? Kosmetikani egasini qizini topishingiz kerak. Aha. Onadan meros bo'lib qolgan. Afsus, men bu ism sharifga yo'liqqanman. Chunki ko'p informatsion xabarlarni o'qiyman har kuni. Lekin eslab qolmayman. Agarda u Markaziy Osiyolik bo'lganda, o'xdirdim balki. U xonimlarni eslab qolish ham oson emas-da. Xo'p. Qaysi biri? Anaqa L'Oréal nimasi François bo'ladi-da. François mi yoki Susanna mi? Hozir shunda siz ikkilandingiz. Yo'q. Susanna Clayton mi yoki François Bettencourt mi? Men Susanna'ni umuman tilga olmadim. Aha. O'sha oxirgi variantda. François Bettencourt. Aniq o'ylab ko'rmaysiz? Mantiqan shu bo'ladi-da. 2024-yil hisobida dunyoning eng badavlat ayoli kim degan savol berildi. U yerda variant Jacqueline Mars, Julia Koch, Susanna Clayton va François Bettencourt variantlari bor edi. Dilnoza Kubayeva François Bettencourt degan variantni tanladilar va bu variant 100% to'g'ri. Hisobingizda 1 million 800 ming so'm pul bor. Dunyoning eng badavlat ayoli fransiyalik François Bettencourt. 2024-yil boshidan uning boyligi 94.3 milliard dollarga baholandi va u dunyoning 14-chi eng boy odamga aylandi. Uning boyligi marhum onasidan meros bo'lib qolgan kosmetika giganti L'Oréal'dagi ulushidan kelib chiqqan. Qo'shimcha bu ma'lumot edi va men 8-chi savolga o'taman. 1992 yilda Gabon aholisi tomonidan qirollik unvoniga sazovor bo'lgan shaxsni, ya'ni G'arbiy Afrikaning qirolini toping. A variant Ray Charles, B variant Abdulla ibn Husayn, C variant Let's 3, D variant Michael Jackson. Michael Jackson? Bu balki boshqa Michael Jacksondir. Bu balki boshqa Michael Jacksondir. Bu sizda hozir 8-chi savol. Sizni hisobingizda 1 million 800 ming bor va bu javobni topsangiz hozir uni yoniga 2 million qo'shiladi va 4 million 800 ming so'm pul bo'ladi. Qiynalib ketdim. Yordam qolmadi. Aha. Juda ham qiyin savol. Egasiga emas bu savol. Men emasman bu savolning egasi. Aslida javobi juda ham oson. Bo'ldi. Demak, Michael Jackson bo'ladi-da javob oson bo'lsa. Chunki men sizni adashi ham bo'lishi mumkin dedingiz-ku. Talaffuzlarimga e'tibor bering, men sizga talaffuz bilan e'lon qilaman, qarang. 1992 yilda Gabon aholisi tomonidan qirollik unvoniga sazovor bo'lgan shaxsni, ya'ni G'arbiy Afrikaning qirolini toping. A variant Ray Charles, B variant Abdulla ibn Husayn, C variant Letsie 3, D variant Michael Jackson. A variant. Aniqmi? Ha.
Oylab ko'rmaysiz mı? Yo'q. Siz har safar 1 million 800 ming so'm pul yoniga 2 million qo'shiladi. Har safar o'sha A variantga bir boshqacha bir urg'u bilan yondoshyapsiz. Talaffuz qilyapsiz. Javobingizni qabul qilavering. Bu yerda men chalg'itishim mumkin. Bu yerda men sizni adashtirishim mumkin. Yo, siz aldamadingiz, siz ohangimga e'tibor bering deb yordam bergisi keldi. Ohangim bilan chalg'itgan bo'lishim mumkin. Voy, toba. O'ngda tur, yo so'lda tur, do'st bo'lsang yonimda tur. Xo'p, javobingiz. A variant bo'ldi. Agar anaqa bo'lsa, men siz bilan gaplashmayman. Ishoninglar, ikkita spektakl o'ynab, men bunaqa qiynalmagan bo'lardim, chunki o'ta hamma narsani. Xo'p, demak, javobingiz Ray Charles mı, Michael Jackson mı? Ray Charles? Yoki Michael Jackson mı? 92 yılda Gabon aholisi tomonidan qirollik unvoniga sazovor bo'lgan shaxs. Qirollik unvoniga. Gabon demek bu G'arbiy Afrika. Aha. A nimaga Michael Jackson emas? Nimaga adashib o'zi Michael Jackson o'zi ham bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Ala bana sayıdı. Ne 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 pahas. Cevabiz? Michael Jackson. Michael çünkü, Jackson. Çünkü o devletle cüdeyem kesali. Umuma sanatını ve Michael Jackson. Telaffuzlarım yiyem etibar vermediyiz. Ne mi bosa bu elde? 1992 yılda Gabon aholisi tomonidan qirollik unvoniga sazovor bo'lgan shaxsni, ya'ni G'arbiy Afrikaning qirolini toping. Qirol haqida gap ketyapti. A. Ray Charles. B. Variant Abdulla ibn Hussein. C variant Letsiye 3, D variant Michael Jackson. Kral haqida. Michael Jackson pop kralı. Lekin vay bunaqa odamla yana tug'ilarmikin. Michael Jackson cevabım. Aniqmi? Nima bo'lsa bo'ldi. Men qaramay turaman. O'qing. Xo'p. Demak, 1992 yılda Gabon aholisi tomonidan qirollik unvoniga sazovor bo'lgan shaxsni, ya'ni G'arbiy Afrika qirolini toping degan savolga javob Michael Jackson deb Dilnoz Kubayeva e'lon qildi. Aslida to'g'ri javob egasi mana orqangizda surati turibdi. Bitta ko'ringda. Orqangizda rasmiy. Michael Jackson! To'ppa to'g'ri. Halol, hammasi halol o'rtoq. Gap bo'lishi mumkin emas. Yo, yomon. Amirxon yomon bola ekan. Charles nimaydi? Aleki A variantı. Ray Charles bu ham xonanda. Shunaqa niqta deys, tanishtoy tuyuldi, lekin naqa ikkilandim. Shu A variant bilan meni chalg'itmoqchi bo'lish shu niqtadilar. Sizning hozir hisobingizda 3 million 800 ming pul bor. Keyingi savolga to'g'ri javob bersangiz, yana 2 million 200 qo'shiladi, chunki 9-chi savol uchun 2 million 200 belgilangan. Xo'p. 21 ta Oscar mukofotini olib, Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan aktrisa kim edi? A variant Jennifer Lopez, B variant Meryl Streep, C variant Scarlett Johansson, D variant Cameron Diaz. 2 million 200 ming so'm pul. Va bu bizda 9-chi savol. Nuqul puldan gapirar ekan. Shu kelinis kulmasin dedi-yu. Shu bola puldan gapirmasin. Hozir hiç qanaqa yordam yo'q bo'ldi. Siz ham o'ynagan rollaringiz bilan albatta Guinness rekordlar kitobiga kirasiz, xudo xohlasa nasib qilsa. Xudo xohlasa. Oscar mukofoti ham bo'ladi. Xudo xohlasa. Nasib qilsa. Yaxshi niyat yarim davlat. Albatta, albatta. O'zbekistonda va Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist. Voh, voh, voh. Buring bu yog'ini olib boring. Dilnoza Kubayeva. Savol bilan ezib qo'ydingiz odamni. Yana bir nima rag'batlantirmoqchilar meni ruhiyatimni ko'tarish uchun. O'qing-chi yana bir marta. 21 ta Oscar mukofoti olib, Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan aktrisa kim edi? Nimaga bu men bu statistika ma'lumotiga duch kelmaganman? Nimaga? Nimaga? Bu olam shumul narsa-ku, nimaga? 21 ta. Nimaga? A variant Jennifer Lopez, B variant Meryl Streep, C variant Scarlett Johansson, D variant Cameron Diaz. Qaysi variant? A variant. Jennifer Lopez? A, yo, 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 yo. Yo, yo. Orta masala kerak. 20 Jennifer Lopez taniysiz? 21 ta Oscarga ha? Bo'lishi mumkin. Meryl Streep taniysiz? Siz uchun hammasi bo'lishi mumkin. Meryl Streep taniysizmi? Meryl Streep ha. Scarlett Johansson. Johanssonni nimaga keltira olmayapman ko'z oldimga? Cameron Diaz. Ha, Cameron Diaz bilaman. 21 ta olgan bo'lishi mumkinmi?
Kim 20 bitti mana shu ro'yxatdagi kim 20 bitti Oscar olishi mumkin? Eng taniqli olmagan bu Leonardo DiCaprio, adashmasam. Olmagan manimcha, yo'q, yo'q, yo'q. Meryl Streep bo'lishi mumkin. Aniqmi? Aniq emas, mumkin deyapman-ku. Jennifer Lopez A variant. Jennifer Lopez. 20 bitti Oscar mukofotini olgan Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan aktrisa kim edi? Jennifer Lopez, Meryl Streep, Scarlett Johansson, Cameron Diaz. Meryl Streep bo'ldi. Meryl Streep. Mm. Bu 9-chi savol edi. Edi. Eng elegant aktrisa haqida gapirdik biz hozir. Elegant. Sizning variantingiz Meryl Streep edi. 9-chi savol, u uchun 2 million 200 ming so'm pul mukofoti belgilangandi va Dilnoz Kubayeva 100% to'ppa to'g'ri javob berdi. Voy, o'rtoq. Qanday bo'lish mumkin emas? Qoyilmisizlar? Lekin savol bu bunga javob berishim o'zi kerak edi. Ayrim savollar sal meni charchatib qo'ydi. Xizmat doirasidan tashqarida Millionaire Show va bizda mehmon Dilnoz xonim. Kubayeva, 10-chi savolga agar to'g'ri javob bermasangiz, avvalgi yutgan mablag'laringiz 0 ga tushadi. Mana o'rganib qoldim 0 ga tushirishga. 7-chi, 8-chi va 9-chi savollarga to'g'ri javob berdingiz va umumiy hisobda ayni paytda sizda 6 million pul bor. Rostdan. 6 million. Keyingi savolga 2,5 million belgilangan. 6 millionga yana 2,5 qo'shib 8,5 million bilan ketasiz agar 100% to'ppa to'g'ri javob bersiz va hozir sizda hech qanaqa imkoniyat qolmadi, faqatgina aqlga va xotiraga suyanish kerak. Aqlga va xotiraga. Aha. Rayhon G'aniyevaning ilk musiqiy albomi qanday nomlangan? A variant Faqat muhabbat. B variant Sevgilim. Yo'q. C variant Baxtli bo'laman. D variant Sensiz. Rayhon opam ustoz san'atkor Tamara xonim Shokirovani farzandlari, ularni bobolari ilk kinoga daxldor insonlar Nabg'aniyevlar bo'ladi. Shahnoza G'aniyeva ham ularning qarindoshlari bo'ladi. Qaray sayrashimmi? Azgina bilaman-da. Agar hozir siz to'g'ri javob bersiz, 8,5 million. Agar noto'g'ri javob bersiz, oldingi 6 millioningiz ham kuyadi. Shuning uchun yaxshilab o'ylab ko'ring. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'aniyevaning ilk musiqiy albomi qanday nomlangan? Faqat muhabbat. Yo'q. Ilk musiqiy albom haqida gap ketyapti. Yo'q. Faqat muhabbat emas. Faqat muhabbat. B variant Sevgilim. Yo'q. C variant Baxtli bo'laman. D variant Sensiz. Baxtli bo'laman. O'sha paytlardagi qo'shiqlari. Aniqmi? Aniq tiniq. Afsuslanmaysizmi? Yo, afsuslanmayman. Sizlar ham meni kechirasizlar mabodo. Sal shubham bor, lekin 75% baxtli bo'laman. 85. Baxtli bo'l. Agar yutqizib qo'ysangiz nima bo'ladi? Albatta, qachondir. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar deb ketaveraman o'tirib. Oxirgi variant nima edi? Sensiz. Yo'q. Mana o'shatdan kimdir aksi urdi. Baxtli bo'laman degandan keyin kimdir aksi ham urdi. Bo'pti, javobingizni qabul qilaveringmi? Qabul qiling. Siz mendan minnatdormisiz? Men sizdan 3 marta minnatdorman. Okay, eng asosiysi shu, yana taklif qilsak kelasiz. Bu endi o'ylab ko'rish kerak. Detektorga kelmayman. Mayli, mayli. Xo'p. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'aniyevaning ilk musiqiy albomi deb savol berdim. To'xting, kelishib olinglar. Hamma chaladi. Hamma chaladi, xo'pmi? Agar noto'g'ri javob bo'lsa-chi? To'g'ri. A variant faqat muhabbat, B variant Sevgilim, C variant Baxtli bo'laman, D variant Sensiz. O'zgartirmaysizmi? Yo'q. Aniqmi? Hamma qidiringlar. İlk musiqiy albom Dilnoz Kubayeva Baxtli bo'laman deb javob berdi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Va bu? Lekin mutlaqo. To'g'ri javob Baxtli bo'laman emas. Sensiz edi azizlar. Aldamayapsizmi? Sensiz. Eh. Yo'q, to'xta, Amirxon. Boshqa o'sha savolni anaqasini. Javobini boshqatdan oling. Yo'q.
sizga bu sovg'a. Men sizni umuman kayfiyatingizni tushirish niyatim yo'q, lekin ochig'i siz bilan ko'rsatuv juda ham qiziq bo'ldi. Hammasi zo'r ketayotgandi. Sensiz, qanaqasiga sensiz degan qo'shiqlar. Sensiz bu sizga. Sensiz yuragimda o'shami? G'olib bo'lganingizda mana shu plastik kartaga mablag' tushgan bo'lardi. Mana shu plastik kartani sizga. Rayhon opa, meni kechiring. Men endi ular bilan qanaqa ko'rishaman? Gulimizni qabul qilasiz. Voy, rahmat. Guldiroz qarsagina bo'lsin. Dilnoza Kubayeva xizmat doirasidan tashqarida bugun mehmonda bo'ldi. Ishtirokingiz uchun kattadan katta rahmat. Ochig'i juda ham qiziqarli bo'ldi, ishoning. Qiziqarli bo'ladi. Ajoyib ishtirokingiz uchun kattadan katta rahmat aytmoqchiman. Xizmat doirasidan tashqarida bugun Dilnoza Kubayeva bo'ldi. Mana bu qarsaklar siz uchun.